Aktrisa Gavhar Sharipovaning o'limi tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Aktrisa Gavhar Sharipovaga yuk mashinasi haydovchisi shilqimlik qilgan. Shundan so'ng u yurib ketayotgan mashinadan o'zini tashlab vafot etgan. Bu haqda Qashqadaryo viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Hodisa 18-noyabrdan 19-noyabrga o'tar kechasi kechki soat 2:20 larda Samarqand-G'uzor avtomobil yo'lining 140-kilometrda sodir bo'lgan. Surxondaryolik 29 yoshli yigit boshqaruvida bo'lgan Isuzu yuk avtomobili soatiga 140 km tezlikda harakatlanib ketayotgan paytda haydovchi bir qo'lida avtomobilni boshqarib turib, o'ng qo'li bilan avtomobil salonida yo'lovchi sifatida ketayotgan aktrisaning yelka va qo'llaridan ushlab shilqimlik qilgan. Gavhar Sharipova avtomobil eshigini ochib, uni ushlab turgan. Haydovchi buni ko'ra turib, harakatlanishda davom etgan. Oqibatda Gavhar Sharipova avtomashina kabinasidan tushib ketib, hayoti uchun xavfli bo'lgan tan jarohatini olib, hodisa sodir bo'lgan joyning o'zida olamdan o'tgan. Ushbu holat yuzasidan hozirda G'uzor tumani Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, fuqaro SHFga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llangan. Agar haydovchi aybdor deb topilsa, 7 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin.